Qani, qani? Oyog'ingizni qo'ying, bosing. Man jentelmenman, mayli, bosur. Voy, sekinroq. Assalomu alaykum, xonimlar va janoblar. Mana shunday tantanada barchangizni ko'rib turganimizdan juda ham mamnunmiz. Assalomu alaykum. Добрый вечер, уважаемые гости, дамы и господа. Мы искренне рады видеть вас, мы рады приветствовать вас в этот долгожданный и желанный вечер. Добро пожаловать. Voy, adasi, tezroq kiyib kelmaysiz, ha? Voy, yeng kiyinmashi, qo'ya, hammasi yomon bo'layotgan ekan. Voy, mana shu eshik tagida mehmonlar kutib tursangiz bo'ldi. Bo'l, bo'l, kamchilik bo'lsa aytasan, xo'p? O'rtoqlarning joyi tayyor? Tayyor. Olib Mana shu kiraman. turing, mehmonlarni. Bo'l, bo'l, bo'l. Men qara. Men basharing bekitilmagan, fating qani? Man nima, sizga ayb ish qilib qo'ydimmi, yuzimni bekitishim kerak, a? Erim yangi quda bilan tanishgandan beri ichadigan bo'lib qoldilar. Ha, sizdan so'rab ichadilarmi erkak quda? Opa, qo'chqorlar ichishyapti yana. Quda suvga ketadi. Oling, oling, oling. Nima to'p ketay bo'ldi. Qanaqasi bu? Xonimlar va janoblar, mana shu kechamizning eng go'zal, chiroyli, mehribon, Qarang, voy, 9 oy qornida ko'tarib yurgan, kasal bo'lganlarda bedor yotgan. Voy, birga kasal bo'lganmiz, bolam, esingdami? Onangni unutmagin, xo'pmi? Mana quda. Voy, quda rosa tayyorlanibsiz, she'r yodlab. Asalkalarim, sizlarga baxt tilayman, kuyovga syurpriz. Onajon! Onajon, rahmat sizga. Hammaga rahmat. Otajon. Vaqti. Rahmat. Boringlarga. Oy, indama, mashina beryapti, oyog'ini o'psam indama. Ha, mashina-ku dachaga olib chiqaman, tog'ga olib borib kelaman, ikkalamiz maza qilib yuramiz. Mashinaga so'rang. Baxtli bo'linglar. Baxtli qilaman qizingizni albatta. Albatta. Maguncha. Ana endi mehribon onalarimizni raqsga taklif qilamiz. Marhamat. Davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrar dilxiroj. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alanga. Quda, joy bo'shadi, o'tiring, o'tiring, o'tiring. Paring, paring, Odam o'tirib oldi-yu. Hozir bo'shaydi. Xonimlar va janoblar, hozirda kelinimiz kuyov uchun ajoyib syurpriz tayyorlab qo'yibdilar. Quyosh kular jiz jiz, ikkita asal qiz qiz, soqqa sanar dirs dirs, olka bizani toshlar tanis, ikkala qo'y rulda lekin tana o'yinda o'tirmagin uyda birga Voy, mustazodga o'ynasa bo'lmasmi? Sharmanda qildi, voy, kelin. Shu ham raqsmi, voy? Voy, quda, nimaga asabiylashasiz? So'zini o'zim yozganman. Jiz jiz. To'ylar muborak.